Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Farhod Do'stov kanalini kuzatib boryapsiz. Bugungi videomizda sizlarga Namangandan keldik, Namanganga, ya'ni bu yerda dushavor kabinalar sotilishdani ishlab chiqariladi, ya'ni Musaffo firmasining filialiga keldik. Endi olaman, optim tarzda orzolab olaman deganlar uchun sotiladi ham. Yo'q, masalan, Qirg'iziston, Tojikiston, O'zbekiston bo'ylab bu joyga masalan o'zim filiallarini qurmoqchiman, filial ochmoqchiman deydiganlar bo'ladigan bo'lsa ham, optim tarzda yetkazman beriladi. Ya'ni biz hamkorlikka chorlaymiz. Dushovka kerak bo'lsa dushovka, vannalar kerak bo'lsa vannalar, turli tumanlari bor. Hozirda biz sotilayotgan narxini chiqaramiz, optim olganlarga yana kelishilgan holatda qilib beriladi. Ya'ni filial olganlarga narxi kelishilgan holatda qilib beriladi. Sizlar ko'p kutilmagan holatda bo'lmasa biz o'z videolarimizni boshlashdan oldin kanalimizga mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosishni unutmang, like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. Aytmoqchi, Ramazon oyi reklamalarimiz bepul, siz ham reklama bermoqchi bo'lsangiz, reklamalarni Ramazon oyi ichida bepul qilib beramiz. To'g'riroq uzr so'rab qolamiz, reklamalarimiz bepul deganimiz uchun juda ko'p blogerlar chiqyapti, reklama qilib bering, reklama qilib bering deb, ming bor uzr, biz kanal reklama qilmaymiz. Faqatgina insonlarga foydasi tegadigan, ya'ni ishlab chiqarish, biznes, chorvachilikka oid videolarni bepul kanalimizga joylab beramiz. Sizlar ko'rib turgan holatda biz o'z videolarimizni boshladik. Bo'lmasam biz boshladik. O'zi bu yerdan ishlab chiqarishda 100 xildan ortiq assortilar bor. Bemalol murojaat qilishlar mumkin bo'ladi. Past nomerlarni qo'yib qo'yamiz, murojaat qilib bemalol qila olasiz. Biz narxnavolarni tanishtirishni boshladik. Aka, mana shu razmerlari 90 ga 90 100% hamyoq akrilist. 100% akrilistli. Hamyoq. Endi tevasidan dush tushadi, bu tomondan dimoxodlari havo chiqib ketadi. Buni prostegana kolonka nimalari yo'q ekan? Aytilsa, yuz holati qilib beramiz. Demak, kolonkalarni o'rnatib qo'yiladi. Sifatlari qanaqa bo'lyapti aka? Garantiya beramiz 1 yilga. 1 yil garantiyasi ham bor. Boshqa firmaga nisbatan evallarida akrillari farqi bor. Demak, 1 yil garantiyasi ham bor. Endi oddiy skrimirog'i kerak, bizga burchakda dush bo'lsa bo'ldi deydiganlar bo'lsa, arzonrog'idan ham bor ekan. Mana ko'rganlaringizdek, yashil aynelik. Ularni ham bir qator ichlarini ko'rsatib o'tib ketamiz. Ichlarida xo'p, chiqadigan joy balandroq. Bunisi tevada dush tushadigani, tevadan suv tushadi, bag'dan ham suv tushsangiz bo'ladi. Issiq sovuq qiladigan garovkalari. Bag'da aynelari bor. Nechta pul deyapsiz aka buni? 3 million 800 ming so'm. Kami bormi? Kelishtirib beriladi. Endi bu tomonimiz bunisi rasmiy paspadon deylarmidi bu? Sayoz padlon. Ya'ni qari odamlar, yoshi kattaroq odamlar chiqqani qiynalmaydigan qilib moslangan, ya'ni o'tirgani ham mana skameykalargacha qilingan. Bu tomonda sovun narsalar tergani joy. Tevada dimoxodlari, suv tushadigan joylari, ruchkalari nikkel, chiroyli abrisovkalarda qilingan. Nechta pul deyapmiz aka buni narxini? 4 million 100 ming kelishilgan holatda narxi qilib beriladi. Endi bu tomonimizda ham bor shisha aynali shekilli bu. Shisha aynali. Buni necha pul deyapmiz? 4 million 200 ming so'm. Bu ham bir gap. Soyoz bu. Soyoz ich kengroq skameykalari qilingan. Demak, nariga qaraganda kengroq. Tevadi gullari ham, suv tushadigan joylari ham juda boshqacha ekan. Endi buni olgan odamlarga o'rnatib berish qanaqa bo'ladi? O'zlari o'rnatib oladimi? Ustalarga berasan nomerini. Ustalari bor, nomerlari beriladi, gaplashib bemalol o'rnatsa bo'ladi. Bu vannali. Bu vannali, chuqurroq, balandroq qilingan, ya'ni chiqadigan joyi balandroq, suv to'planadi. Xo'p, buni necha pul deyapmiz? Narxi bir xil. Endi mana paspollik, ichi ko'rinishi, dizaynlari umuman o'zgacha, boshqacha. Bu tomonimizda knopkalari, maytafonlimi bu? Ha. Bu maytafoni bor. Telefoni ham bor. Bluetooth ulanadi. Ha, Bluetooth ulanadigan bo'lsa, telefondan gaplashib, xullas, mana Lucas ko'rishlar mumkin, suv tushadigan joylari juda boshqacha ishlangan. Buni narxi necha pul deyapsiz aka? 5 million so'm kelishtirib beriladi, kelishtirib beriladi. Bunga ham 1 yil garantiya bor, hammasiga. Hammasi 1 yil garantiya bor. Menga yoqdimi, orqasi ham. Bu akrilchi, orqasi.
Şişe. Bularga akril, bularga shishadan qilingan. Anaqa shahm g'ishga o'xshab chizilgan nima ekan. Juda chiroyli ekan, menga yoqdi. Endi keyingisiga o'tamiz. Keyingisiga o'tadigan bo'lsak, ichi qora rangdan qilingan ekan. Tashqaridan ichkari parlansa ko'rinmasa kerak ichkari. Demak, issiq suv yo'q. Demek parlanadigan bo'lsa ichkari tomon ko'rinmaydi. İçkari fasoni qoradan qilingan ekan. Bunda ham xuddi shunaqa ekan, masalan, Bluetooth ulanadi, telefoni bor. Massajni, ya'ni duvaldan ham suv uradi. Paspaddonlik. Nisbi 4 million 800 000 so'm, bu ham. Endi keyingisiga o'tamiz. Bu modelni tayyorlaymiz. Hali maket to'zi ekan bu. Demak, bo'ldi, keyingisiga o'tamiz. Keyingisi. Narigindan paddoni bilan farq qilinar ekan, paddoni balandroq ekan. Qanday farqi bor ekan buni ulardan? Xo'p, modeli bir xil. Endi soyoq chuqur bor, yoshi kattalarga. U yoshroqlarga bu. Yoshroqlarga bor. Ya'ni narxi puli bir xil bo'ladi. Endi hali massajniklari borlari bor edi-ku, massajni mana shu bo'lsa kerak, xonaqa bo'lsa massajniklari turibdi. Hozir ochamiz. Sekin ko'rsatamiz. Buni bo'yi necha ekan buni? 2.30. 2.30 bo'yi enigachi 1 metrga 1 metr joyda egallaydi. Bir xususiyatlarini tushuntirib bering aka bularni. Xo'p, buni 5 xil xususiyati bor, ya'ni to'g'rat uchun lekin to'g'rat qilsa ham bo'laveradi. Oyoq uchun massajni. Oyoq uchun massaj, suv haydaydi massajni. Dush leka. Spinal massajorka. Ya'ni bellardan suv sachib turadi. Tom leka. Tomdan ham tushadi. Endi qorong'ida u yerda diodlarimiz bor. Yorug' ham yor, ikki xil yonadi. Mana tagidagi boshqa, tepasidagi boshqa. Bu ham diod, tepadagi ham diod. Ya'ni ichini yop yorug' qilib beradi. Bunda telefon, son, shampun quyiladi. Va soch yig'ilib qo'yiladi. Telefon, bluetooth hamma narsasi bor. Telefon, bluetooth hamma yo'q, o'rnatib bersa bo'ladi. O'rnatib beriladi. Narxiga to'xtaladigan bo'lsak, narxi sal qimmatroq, 6 million 100 000 so'm. Boshqa nisbatan alyuminiy profillari qalin, stenkalari qalin, ruchkalari o'zgacha. Kami bor-a? Kami bor. Kelishtirib beriladi. Bu tomonimizda ham bor. Bu ham baland paddonli deyiladi. İçini ko'rsatamiz. İçi g'ishga o'xshab tuzilgan. Qolganlar 3 xil funksiya: ruchkali dush, spinal massajorka, tomleyka. LED-lari ham xuddi shunaqa 2 xil yonadi. Kompyuter bluetooth hammasi bor. Buni alyuminiy profili qora ishlangan. Demak, profillari qora. Razmeri birga bir. Birga bir. Narigidan faqatgina o'sha rangida farq qilar ekan. Nech pul deyapmiz buni endi? U ham puli bir xilmi? Bir xil. Puli bir xil. O'sha garantiyasi ularda ham 1 yilgacha garantiyasi beriladi. Bu Musaffo firmasidan. Endi bu ham bir xil bo'lsa kerak, yo'q. Razmeri farq qiladi, lekin funksiyasi bir xil. Bu 120 ga 85. 120 ga 85, ya'ni ichi kattaroq ekan, ichi kengroq ekan. Ichi kengroq ekan-a buni. O'sha qora fasonda, lekin qolgan narsalari bir xil. Nech pul deyapsiz aka buni? 5 million 500 000 so'm deyapti. Xo'p, keyingisiga o'tamiz. Keyingisi 90 ga 90. Buni qanday farq qiladi aka bu? Xo'p, bu xuddi shunaqa lyuks navorot. Buni orqa oynaga foni boshqa. Orqa fon boshqa xolos. Lekin funksiyalari o'sha telefon, hamma narsalarni o'rnatib beradi. Bluetooth telefoningiz ulab qo'yishingiz mumkin. Tevadan dush qayda berish. Metta Dima xotini bu ventilyator bor ekan-da. Ha, demak bittasi ventilyator, bittasi kolonka. U parlanganda kolonkaga ziyon yetmaydi. Demak ashillarni eshitib yunsa bo'laveradi. Lekin mumkin emas sharoitda ashilla eshitib cho'milish deyishadi. Xo'p. Keyingisiga o'tamiz. Juda chiroyli ekan. Men sal uzoqroqdan ko'rsataman mashini. Mash o'rtadagi ko'rganlaringiz katta to'rtburchak fasonda ekan, juda chiroyli ishlangan ekan. Hozir buni ichida funksiyalarini bir qator akamizdan so'rab sizlarga yetkazishga harakat qilamiz. Ruchkasini ko'rasizlar, juda qalin, juda chiroyli ishlangan. Yonga ochamiz. Yonga ochganimizdan keyin funksiyalarini akamizdan so'rashni boshlaymiz. Xo'p, bu yerda 5 xil funksiyasi bor. Mustaqil uchun lekasi,
oyoq uchun lekasi, spinno massajorka, ruchnoy dush tomlay ekan. Jitki mili uchun maxsus joylar bor. Demak, jitki mili qo'yib qo'ysa ham bo'ladi. Xo'p, navorati shu, ikki xil svetda bor, kompyuteri bor, bluskulanadi. Demak, musiqa qo'yib eshitsa bo'laradi. Bu ham xuddi shunaqa. Demek masajör maza narsada bunu oturadigan nimasi bor ekan-da stolchiga? Yo'q. Endi zakaz beriladigan bo'lsa, o'sha misol ham qilib beriladimi yo'qmi? U modelimiz yo'q. U unda yo'q ha modelda. Bu yo'q, chuqurroq. Demek chuqurroq. Ha, bu sayozligin uchun oturadigan stolchamiz yo'q ekan bunda. Endi bu tomonga o'tamiz. Xuddi o'sha fasonda-yu, lekin ichini ochganimizda ichi bu paddoni chuqurroq. Profillar qalindan qilingan, jitki mila uchun ayaq massaj zo'r. Ya'ni o'tira olasiz, oyog'ingizdan aynan vazillar suv haydaydi, juda zo'r massaj qiladi. Endi yondan beldan o'tirganingizdan keyin belingizdan napor bilan suv haydaydi, massaj qiladi. Tevadan suv tushadi hamda qo'llar ham olib qo'ysangiz bo'ladi tahorat uchun. Maxsus jumraylarimiz ham bor. Mikrofon, dimoxotimiz ko'rinmayapti. Dimoxot bu nesi? Demek bittas dimoxot, bittas kolonka ekan. Narxi qancha endi buni aka? Narxi 6 million 300 ming so'm. 6 million 300 ming deyapti, tushib beriladi. 120 ga 85. Endi bu ham o'sha bilan farqi deyarli bir xilu, massajyorlari hamma narsasi funksiyasi bor. Qiziqqanlar uchun bir qator ko'rsatib o'tdik. Endi bunaqa jaguzilarimiz ham kerak bo'ladigan bo'lsa, turli xildan bor, aytganimizda 100 xili bor. Bemalol sizga masalan bunaqasi kerak deydigan bo'lsangiz, fasonini tashlab berishadi, qilarasiz. Endi bu tomonda klientlarimiz ham bor, hozir kelishyapti. Har xil turdagi bor albatta. Bunaqa qo'l yugani vanimiz ham bor, har xili bor ekan. Bemalol zakaz qilishlaring mumkin bo'ladi. Kelinglar, zakuzlar narxlarini tanishtirib o'tamiz. Keyin videoda tugatadigan bo'lsangiz, murojaat qilib bemalol olishlaring mumkin bo'ladi. Aka, bularni funksiyalarini bir qator narxlarini tanishtirib o'tib ketaylik bularni ham. Razmeri 1.35 ga 1.35, motori 1 motorli, eng oxirgi navoratda ishlaydi. Bluetooth bor. Bluetooth bor. Svetlari bor. Motorlariga 1 yilga garantiya beramiz. Massajnerlari ikki xil funksiya ishlaydi. Havali, havasiz holatda. Aha. Napor ikki xil chiqadi. Smesitillari bor yuzda. Komplektatsiya to'liq. Demak, qulayliklari bor. Necha yil garantiya beramiz bunga? 1 yil. 1 yil garantiyasi bor. Motorga ham, vannasiga. Bunisichi. Bu xuddi shuning o'zi, razmeri 1.5 ga 1.5. Funksiyasi bir xil. Funksiyasi bir xil. Ya'ni bir motorli deganingizda orqasida bitta motorli, ikkita motorli bo'ladi. O'shanisida ham farq qiladi. Bu bitta motorli. Manolarimiz bor, ikkita motorli. Bular ikkita motorlik funksiyalari taydan massajyorlargacha bor ekan-a. Ya'ni bitta cho'zilayotganingizda ikkinchi napor bilan suv haydaydi, ya'ni 2 kishilik. Bu 2 kishilik joyimiz. Nechta pulni yapsa aka buni? 9.5 million so'm. Buni funksiyalari keladigan bo'lsak, to'xtalib o'tsak funksiyalarini. Funksiyasi eng oxirgi full pozitsiyasi, ya'ni har bir modelni funksiyasi bor. Ya'ni 2 motori bor, Bluetooth bor, sveti bor, smesitillari bor, sifonlar har bir hamma komplektatsiyasi to'liq bo'ldi. Hamma komplektatsiyasi to'liq. Do'stlar, mana bu tomonimiz ham oddiy vannalar hammasidan bor. Nariyoqdan ham ko'rsatib o'tdim. Bemalol murojaat qilib akalarimizga olishlaringiz mumkin bo'ladi. Videomiz yoqqan bo'lsa like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddamiz. O'z fikringizni kommentariy yozib qoldiring. Biz sizga yana shunga o'xshash kerakli videolar chiqarishga davom etamiz. Doimo